Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men Andijon viloyatidan Abdullay Valijon bo'laman. Koreya qulpnoma biznesi bilan shug'ullanaman. Sizlarga bugun ozroq ma'lumot qilmoqchiman. Ko'p do'stlarimiz qiynalayotgan haqida ma'lumot, lekin ahamiyatli ma'lumot. Tarobni bostirish, tanobni nimada bostirish kerak? Shu haqda ma'lumot bermoqchiman. Mana tanobimiz, şunu nimadadir ekish kerak bu narsani, mana nimadadir bostirish kerak. Bu stakan, ko'chatni stakanlarga yerga eksangiz boshqacharoq bo'ladi. Ko'chatni stakanga ekkanda nimadadir bostirish kerak. Agar buni simda bostirsangiz yoki yog'ochda bostirsangiz, bu tanob zararlanib qoladi. Shuning uchun mana yerimlik zararsizroq narsada qilish kerak mana. Nima qilasiz, bostirib qo'yaverasiz. Buni ham ko'pchilik bilmaydi. Koreyada maxsus yog'ochli shunaqa bostiradiganlar bor. Endi bizda O'zbekistonda juda istadim yo'q ekan. Bir toshkentlik do'stimizdan so'radim, ular sim qirib qilibdi-kan. Ko'p, ancha miqdordagi bir 25 kilo simni qirib qo'yardik deyapti. 400 mingtacha chiqarishibdi. Endi bir 5-600 dollarga bo'ladi u. 5-6 million so'mga tushibdi. Lekin sim yana zararlab qo'yadi, zanglaydi, u tanobga zarar yetkazadi. Men sizlarga arzon, sifatli mahsulot ko'rsatmoqchiman. Bu narsani damplan deyiladi. Sizlarda viloyatingizlarda bormi yo'qmi bilmayman. Bizga masalan Jem zavodi bor, mashina ishlab chiqarishga shu yerdan Koreyadan keladi, shu zapchasi o'ralgan holatda. Mana bu narsa. Şu mahsulotimizdan 3000 dona atrofida chiqadi. 3000 donadan oshiq mana. Biri 20 ga, biri 30 miga razmeri shunaqa. Buni kattaroqlari ham bo'ladi. Mana. Shu narsadan qirqib turib qo'ysalaring, ko'chatga ham zararsiz, bu chirimaydi ham. Buni ovorsanglar keyingi yilga ham ishlatsanglar bo'laveradi. Lekin yana bir narsa, buni suqayotganda o'ta tagiga suqib bo'lmaydi. Gavhardan 1 santimetrcha qochirib suqiladi. Sababi gavhar tagida tomir birinchi ashida rivojlanadi, zarar yetib qolishi mumkin. Shuning uchun ozroq qochirib turib ekiladi. Gavhardan 1 santimetrcha qochirib turib ekiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosib, podpisasi bo'lishingizni so'raymiz. Boshqa odamlar ham, boshqa insonlar, qiziqqanlar ham ko'rish kerak bu narsani. Yana bir narsa, agar viloyatingizda yo'q bo'lsa, buni biz jo'natib berishimiz ham mumkin. Yengil narsa, xolasizlar qirqib beramiz, xolasizlar shunday jo'natib olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Andijon viloyatidan Valijon.